Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin, aka. Rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xohlasa, necha kilo bo'ldi? 15. Mevazor sayin. Xudo xohlasa. Yusufboy qayerqa qochib ketyapsiz? Qochib ketasiz. Mana sayldamiz, xudo xohlasa. Kelinglar, bizani kuzatishda davom etinglar deylik. 15 kilo deysizmi, aka? Ha, xudo xohlasa, 15 kilo. Xudo Lekin xohlasa. Aralashib chiqish ochak hozir. To'libdi qozonlaringiz ama. Ha, sas qilib qoldi. Mana shular. Ana uni damlab yuborsangiz bo'lar. Yo'q, ishlamaydi. Ishlamaydi. Xudo xohlasa, keyin safar ishlatib qo'yasiz. Qo'shib tashlab qilamiz, 20 kilo. Xudo xohlasa. Butunlay yoqib o'choqlarga. Ha, xudo xohlasa. Kelinglar. Mevazor choyxonadamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum aka, salom, qalaysiz? Tuzukmisiz? Endi sizni olmayman, endi keyin safar. Jo'rttaga? Jo'rttaga olmayman endi videoga. Samarqandga ketmoqchi edingiz-ku? Ha, borib keldingizmi? Men aytganimga kelibsiz-da.